joylarda xalq bilan muloqot va mahallabay ishlash tizimini yanada takomillashtirish, aholini qiynab kelayotgan dolzarb muammolarni tezkor hal etish maqsadida sektor rahbarlari va hokim yordamchilari ishtirokida har bir mahallada sayyor qabullar o'tkazib kelinmoqda. Ana shunday qabullarning navbatdagisi poytaxtning Uchtepa tumani Nurobod mahalla fuqarolar yig'inida 3-sektor aholisi bilan o'tkazildi. Sayyor qabul davomida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasiga 43 nafar fuqarolardan 46 ta murojaatlar kelib tushgan bo'lib, ular yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash maqsadida yo'l belgi va chiziqlarini o'rnatish, subsidiya va kreditlar olish masalasida, tergov oldi surishtiruv va jinoyat ishlari bo'yicha, oilaviy munosabatlarga oid masalalarda, uy-joy olish yoki ajratish hamda ijtimoiy masalalar bo'yicha murojaatlar qabul qilindi. Murojaatlarning 21-tasi shu joyning o'zida ijobiy hal etilgan bo'lsa, 8-tasi bo'yicha malakali tushuntirishlar berildi. Shuningdek, ko'rib chiqish qo'shimcha muddat talab etadigan 17-ta murojaatlarning ijrosi nazoratga olindi. Ijtimoiy masalalar bo'yicha qoldirilgan 18-ta murojaatlarning esa joyida ijrosi ta'minlandi.